Italiya. Muhammad va Ibrohimning prezentatsiyasi. Rim shahri. Rimdagi tashkil topishi miloddan avvalgi 753-yil. Afsonaga ko'ra Rim shahri Romul va Rem bilan birga asos solingan. Bu ikkovi egizak bo'lganlar va u o'z egizagi Rem bilan birga bo'lgan, ammo keyinchalik Romul shaharni boshqarishni o'z qo'liga olgan. Venetsiya. Venetsiya Italiyaning shimoliy sharqida joylashgan dunyodagi eng noyob shahardan biri. Chunki Venetsiya suv ustida joylashgan bo'lib, u hamma binolari suv ustida qurilgan. Ko'pincha odamlar mashina haydolishmaydi, chunki ular hamma yog'i suv bilan qoplangan. Ular mashina olishsa ham faqat muzey kolleksiya uchun olishadi. Va juda qiziqarli fakt, Venetsiyada politsiyachilar suvda ustida yurishadi. Milan moda poytaxti, chunki bu yerda juda ham ko'p mashhur brendlar asosi bo'lgan. Milan dunyoning eng muhim moda shahri deb hisoblanadi, markazdir. Bu yerda har yili mashhur Milan Fashion Week o'tkaziladi. Bu yerda har xil Gucci, Louis Vuitton asoschilari kelib bu yerda o'zlarini mashhur kiyimlarini ko'rsatishadi. Piza egirilgan minora deyishadi, chunki u yerda o'zi bu minora tekis bo'lgan va u yerdagi yer cho'kkan sababli egirilgan deyiladi. Leaning Tower of Pisa dunyodagi eng mashhur minoralardan biri. Qurilishi 1173-yilda qurilgan, boshlangan tuproq yumshoqligidan sabab bunaqa qiyinchayib qolgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Italiya Humo va Ulug'bek prezentatsiyasi. Qadimgi davrda Italiya hududida dastlab Erusklar yashagan. Keyinchalik eng buyuk davlatlardan biri Rim imperiyasi vujudga kelgan. Markazi Rim miloddan avvalgi 27-yilda tashkil topgan. Yevropa, Osiyo va Afrikaning katta qismini egallagan. Rimliklar yo'llar qurgan, qonun tizimi yaratgan, katta shaharlarga asos solgan. Tarixiy joylari Kolizey Rim. U yerda gladiatorning 200 dan ortiq janglari o'tkazilgan. Venetsiya bilsalar kerak, yo'l har anonsda mashina bo'lmaydi, faqat u yerda kiyimlar bo'ladi. Yo'llarda faqat kiyimlar mashina o'rnini bosgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Italiya haqida ma'lumotlar. Italiya O'rta dengizni bo'yida joylashgan o'zi Italiya. Ularda asosan transportlar yo'q. Ular qayiqdan foydalanadi. Juda ko'p aholisi. Ular nimada qanaqa narsalar o'tkazadi degan savol bo'ladi. Chunki ular qayiqdan narsalar olib boradi. Ular mashina sotib olmaydi, faqat qayiq sotib oladi. Italiya hududidagi qadimgi Rim. Rimda ikkita aka-uka bo'ladi, Romul va Rem degan aka-uka bo'ladi. Ular yoshligida ota-onasi tashlab vafot etgan bo'ladi, tashlab ketgan bo'ladi va keyin ukalasi katta bo'lgandan keyin bitta Rimga podshoh bo'ladi. Lekin Romul ukasini o'ldiradi Rimda. Shu haqida ma'lumotlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Italiya Anvar va Davronning prezentatsiyasi. Italiya bo'ylab sayohat qilish bu oddiy sayohat emasdir. Siz ich-ichingizdan orzular va hissiyotlarni o'tkazib sayohat qilasiz. Italiya davlati haqida qisqa ma'lumotlar. Aholisi taxminan 60 million bo'lib, hududi taxminan 301 ming kvadrat kilometrga teng.
rasmiy tili italyan tili va 20 ta viloyatlarga bo'linib ketgan. Dunyodagi UNESCO butun jahon merosi obyektlar eng ko'p joylashgan davlatlardan biri hisoblanadi. Italiyaning o'zining ikkita eng mashhur taom bor. Bulardan biri pizza va spagetti yoki pasta. Italiya Xurshidbek prezentatsiyasi. Italiyadagi o'quvchilar kun tartibi. Italiyadagi maktablar asosan 8da yoki 8:30larda taxminan darslari boshlanadi. Keyin ularning kun tartibi asosan kun davomida taxminan obyektdagi 1 yoki 2larga darslar tugaydi va qo'shimcha to'garaklar yoki boshqa narsalarga borib keladi. Keyin esa ularning an'anaviy odati ko'proq oilaviy ovqatlanish, ya'ni ular kechki ertalab obeddan keyin, ya'ni 3 mahal bo'lsa, ular ham har doim an'anaviy, ya'ni birgalikda o'tirib ovqatlanadilar. Italiyaning bu yerda katta Gretsiya kanali turibdi bu rasmda. Venetsiyaning asosiy suv yo'li hisoblanadi bu joy. Ya'ni u yerda rang-barang tarixdan qolib ketgan binolar va boshqa narsalar ham joylashgan. Ular ko'proq mashinalarda emas, qayiqlarda yuradi, chunki u suv bilan o'ralgan. U yerda ko'proq ichkarida, ya'ni muzey taraflarida, muzey ichlarida mashinalar bo'ladi kolleksiyalar uchun. Venetsiyada ko'plab go'zal chiroyli joylar bor. U suv ustida, ya'ni qurilgan shahar deb ham nomlangan bo'lib, unda faqatgina kemalar bilan yurishadi. Shahar noyob arxitekturalar tarafidan kashf etilgan. Italiyaning o'zini mashhur joylari